Ilmiy mukofotlar orasida eng nufuzli va katta hurmatga ega yutuq Shvetsiya Qirollik Fanlar akademiyasi tomonidan taqdim etiladigan Nobel mukofoti hisoblanadi. Bu mukofotga sazovor bo'lgan olimlar o'z sohalarining eng yetuk va ilg'or vakillari sanaladi. 2025-yilgi g'oliblar ham bundan mustasno emas. Bu yil fizika yo'nalishida kvant mexanikasini, tunnel effektini o'rganish bo'yicha tadqiqotlar, kimyo yo'nalishida metallorganik karkaslarni yaratish ishlari, fiziologiya va tibbiyot sohasida bo'lsa, immunitetni boshqarish mexanizmlarini kashf etish bo'yicha yutuqlar Nobel mukofoti bilan taqdirlandi. Yaxshilab joylashib olinglar. Bugungi videoda ushbu kashfiyotlarni qisqacha sharhlab, Nobel mukofoti hakamlar hay'ati xulosalarini ko'rib chiqamiz. Nobel mukofoti Nobel jamg'armasi tomonidan boshqariladigan va insoniyatga eng katta foyda keltirgan kashfiyotlar tamoyiliga muvofiq taqdim etiladigan eng nufuzli mukofot hisoblanadi. U birinchi marta 1901-yilda yirik sanoatchi va dinamit ixtirochisi Alfred Nobel vafotining 5 yilligi munosabati bilan topshirilgan. Nobelning vasiyatiga ko'ra, bu mukofot har yili 5 ta yo'nalish bo'yicha taqdim etiladi. Bular fizika, kimyo, fiziologiya yoki tibbiyot, adabiyot hamda tinchlik uchun mukofoti. Keyinchalik 1968-yilda Shvetsiya Markaziy banki Alfred Nobel xotirasiga bag'ishlab iqtisodiyot bo'yicha Nobel mukofotini ta'sis etgan. Shu tariqa hozirda jami 6 yo'nalish bo'yicha bu mukofot topshiriladi. Har bir yo'nalishda g'oliblar soni 3 kishidan oshmaydi. Tinchlik bo'yicha mukofoti bundan mustasno. Shuningdek, Nobel mukofotlari vafot etgan shaxslarga ham berilmaydi. Barcha mukofotlar odatda har yili topshiriladi. Har bir laureat, ya'ni g'olib olim 24 karatli oltin bilan qoplangan medal, diplom va pul mukofotiga ega bo'ladi. 2025-yilga ko'ra Nobel mukofotini pul miqdori 11 million shved kronasini yoki taxminan 1 million AQSh dollarini tashkil etadi. Biroz statistika sonlariga murojaat qilsak, 1901 va 2024-yillar oralig'ida 627 marta 1012 kishi va tashkilotga topshirilgan. 5 kishi va 2 tashkilot bittadan ortiq Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan. 2025-yilda fizika bo'yicha Nobel mukofoti amerikalik olimlar John Martinez, John Clark va Michel Devaretga elektr zanjirlarida makro darajadagi kvant tunnel effekti va energiyani kvantlanishi bo'yicha qilingan kashfiyotlar uchun topshirildi. Kimyo bo'yicha mukofot amerikalik Omar Yaki, yaponiyalik Susumu Kitagawa va avstraliyalik Richard Robsonga metallorganik karkaslarni rivojlantirish bo'yicha ishlari uchun berildi. Fiziologiya yoki tibbiyot bo'yicha mukofotda amerikalik Mary Brunkow va yaponiyalik Shimon Sakaguchi periferik immun tolerantlik bo'yicha amalga oshirilgan kashfiyotlari uchun olishdi. Qolgan 2 tabiiy fanlarga aloqasi bo'lmagan yo'nalishlarda, ya'ni adabiyot bo'yicha mukofot vengriyalik Laslo Krasnoharkayga berildi. Tinchlik yo'lidagi mukofot venesuelalik Maria Karina Machadoga berildi. Alfred Nobel xotirasiga bag'ishlangan iqtisodiyot yo'nalishidagi mukofot bilan amerikalik Joel Moker, fransuz Philip Aguillon va kanadalik Peter Hovet innovatsion iqtisodiy taraqqiyot nazariyasi uchun taqdirlandilar. Aniq fanlar rivojiga bu yo'nalishlar katta ta'sir qilmagani bois, biz fizika, kimyo va fiziologiya yo'nalishlarida taqdirlangan izlanishlarni yoritib o'tamiz. Avvalo, bu yil fizikada tanlangan ish kvant mexanikasining eng qiziq va g'ayrioddiy hodisalaridan biri kvant zarrachalarini tunnel effektiga bag'ishlandi. Kvant tunnel effekti yoki zarrachani tunnellanish ehtimoli bu zarrachani fizik to'siqdan o'tish hodisasidir. Fizikada oddiy zarracha yetarlicha energiyaga ega bo'lmasa, u fizik to'siqdan o'ta olmaydi. Xuddi bir hafta ovqat yemagan odam 1 metrli to'siqdan sakrab o'ta olmagandek, zarracha ham o'z joyini tark eta olmaydi. Ammo kvant olamida zarracha energiyasi kam bo'lgan holatda ham u oldida turgan to'siqqa teshib o'tishi mumkin. Bu hodisa elektronlar, protonlar va boshqa mayda zarrachalarda ham kuzatilgan. Kvant tunnel effekti tufayli Quyoshda energiya hosil bo'ladi. Zamonaviy fizikada kvant mexanikasining chegarasi qayerdaligini aniqlash juda muhim masala hisoblanadi. Olimlar
kvant hodisalari juda kichik zarrachalarda sodir bo'ladimi yoki kattaroq molekulyar tizimlarda ham kuzatiladimi degan savolga javob izlashmoqda. Bu yilgi fizika bo'yicha Nobel mukofoti sovrindorlari 1980-yillar o'rtalarida aynan shu muammoni hal qilishga hissa qo'shishdi. Ular metall o'tkazgich haroratini juda past darajalargacha tushirib, uni elektr qarshiligini bo'lmagan, ya'ni tokni to'siqsiz o'tkazadigan super o'tkazgichlarga aylantirishdi va ularni maxsus elektron zanjirga ulashdi. Bu zanjirda super o'tkazuvchi qismlar o'ta yupqa dielektrik izolyator qatlami bilan ajratilgandi. Natijada olimlar ushbu zanjir orqali o'tayotgan tokka eng kichik o'zgarishlarni o'lchash va nazorat qilishga muvaffaq bo'lishdi. Kuzatuvlar shuni ko'rsatdiki, super o'tkazgich ichida harakat qilayotgan zaryadlar o'zaro bog'lanib, butun zanjir bo'ylab bitta ulkan zarracha kabi harakatlana boshladi. Dastlab tizimda hech qanday kuchlanish mavjud bo'lmaganda, bu ulkan zarracha dielektrik qatlami ta'sirida ko'rinmas to'siq ortida qamalib turgandi. Ammo tajriba davomida u dielektrik qatlamidan o'tib, o'lchov uskunalarida juda kichik kuchlanishi paydo qildi. Tajribalar bu kuchlanish sababchisi kvant tunnellanishi deb aytiluvchi hodisaligini ko'rsatdi. Tadqiqotchilar shuningdek bu tizim kvant mexanikasini boshqa qoidalarga ham to'liq bo'ysunishini, ya'ni u energiyani istalgan miqdorda emas, balki faqat aniq belgilangan hajmda kvantlarda yutishi yoki chiqarishini ham isbotlashdi. Bu tajribalar yirik makro tizimlarda kvant hodisalarini kuzatish mumkinligini birinchilardan bo'lib ko'rsatib berdi. 2025-yil kimyo bo'yicha Nobel mukofoti sovrindorlari organik molekula va metall iondan iborat yangi turdagi tuzilmalarni yaratishdi. Ularni bu ixtirosi bugungi kunda eng mashhur material guruhlaridan biri metall organik karkaslar yoki inglizcha metal organic frameworks nomini oldi. Odatda atomlar kub ko'rinishdagi kristallarga birlashadi. Masalan, osh tuzida natriy va xlorid ionlari kub burchaklarida joylashadi va bunday qutilar birlashib kattaroq tuzilmalarni hosil qiladi. Lekin bunday kristal atomlarini yoki tugunlarini orasidagi masofa juda qisqa bo'ladi. Natijada kristal zichligi katta bo'lishi mumkin. 1989-yilda Richard Robson ionlarni kristalga birlashish xususiyatidan yangi usulda foydalanish g'oyasini ishlab chiqdi. U kristal tugunlarida joylashgan musbat zaryadli mis ionlarini 4 ta uzun qo'l yordamida bir-biri bilan birlashtirdi. Har bir qo'lli boshqa uchida bo'lsa, boshqa mis va uni qo'llari mavjud edi. Natijada mis va uni qo'llari tartibli, keng bo'shliqlarga ega kristal tuzilmalarni, go'yo ichi ko'yi gubkaga o'xshash kristallarni hosil qildi. Biroq bu tuzilma barqaror emasdi. Keyinchalik Susumi Kitagawa va Omaryaki bu g'oyani yanada rivojlantirishdi. 1992 va 2003-yillar oralig'ida ular alohida tadqiqotlar olib borib, metal organik karkasli texnologiyasini mustahkam poydevorini yaratishdi. Kitagawa bu tuzilmalar ichiga gazlar kirib chiqa olishini va qo'shimchasiga ularni egiluvchan qilish mumkinligini ko'rsatdi. Yaki esa barqaror metal organik frameworklarni yaratdi va ularni turli modifikatsiyalar orqali yangi xususiyatlarga ega qilish yo'lini topdi. Bugungi kunda olimlar 10 minglab turli xil metal organik karkaslarni ishlab chiqishgan. Ularning ayrimlari insoniyat oldidagi eng dolzarb muammolarni hal etishga yordam berishi mumkin. Masalan, suvda zararli va dori qoldiqlarini bir-biridan ajratish, karbonat angidridni tutish yoki cho'l havosidan suv yig'ish kabi muhim muammolarni yechimiga aylanmoqda. 2025-yilgi fiziologiya yoki tibbiyot bo'yicha Nobel mukofoti organizmni immun tizimini o'z hujayralariga hujum qilishini oldini oluvchi mexanizmlarni kashf etib, o'rgangan olimlarga topshirildi. Bizning immun tizimimiz har kuni tanamizni minglab bakteriya va viruslardan himoya qiladi va bu zararli mikroorganizmlarning ko'pi odam hujayralariga o'xshab ko'rinishga moslashgan. Shuning uchun immun tizimi qaysi hujayralarni yo'q qilish, qaysinisini esa himoya qilish kerakligini aniqlashi lozim. Sakaguchi, Brunkov va Ramsdale murakkab immun tizimida nazoratchi T hujayralar deb ataluvchi maxsus himoyachi hujayralar mavjudligini aniqlashdi. Bu hujayralarning vazifasi
boshqa immun himoyasi hujayralarini kuzatib, tanadagi sog'lom to'qimalarga qarshi hujum boshlanganda bu hujumni to'xtatishdan iboratligini isbotlashdi. 1995-yilda Shimon Sakaguchi birinchi muhim kashfiyotni amalga oshirdi. O'sha vaqtda olimlarning aksariyati immun tolerantligi faqat timus bezida zaharli hujayralarni yo'q qilinishi natijasida yuzaga keladi deb hisoblagan. Sakaguchi bo'lsa immun tizimi bundan ancha murakkab ekanini ko'rsatib, ilgari noma'lum bo'lgan maxsus himoya hujayralarini topdi. 2021-yilda Mary Brunkow va Fred Ramsdell keyingi muhim qadamlarni tashlashdi. Ular avtoimmun kasalliklariga juda moyil bo'lgan sichqonlarda FOXP3 deb nomlangan gen mutatsiyasini aniqlashdi. Shuningdek, bu genning insondagi nusxasidagi o'zgarishlar og'ir avtoimmun kasalligi IPEX sindromiga sabab bo'lishini ko'rsatishdi. 2 yil o'tib, Sakaguchi bu kashfiyotlarni birlashtirdi. U FOXP3 geni aynan u topgan nazoratchi T hujayralarining shakllanishi va faoliyatini boshqarishini isbotladi. Shu tariqa bu hujayralar immun tizimini nazoratchilari ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu 3 olimning kashfiyotlari tibbiyotda yangi yo'nalish, periferik tolerantlik sohasiga asos soldi. Ularning ishlari tufayli saraton va avtoimmun kasalliklarini davolash, shuningdek, organ ko'chirib o'tkazish yoki transplantatsiya sohasida yangi imkoniyatlar ochildi. Ko'rib o'tganimizdek, 2025-yilgi Nobel mukofoti sovrindorlari zamonaviy ilm-fanning eng muhim yo'nalishlarining vakillaridir. Fizikada kvant dunyosi chegaralarini aniqlash, kimyoda molekulyar karkaslar yordamida aniq xususiyatli materiallar yaratish, tibbiyotda esa immun tizimi sirlarini ochish orqali yangi davolash usullarini ishlab chiqish asosiy yutuqlar sifatida e'tirof etildi. Bugun sanab o'tgan izlanishlar ko'plab qiziqarli mavzularni o'z ichiga oladi va har biri alohida videoga arzigulik bo'lib, ularni kelgusida albatta batafsil ko'rib chiqamiz. Agar sizga ilm-fan olamidagi eng so'nggi yangiliklar qiziq bo'lsa, kanalga obuna bo'ling, like bosing va fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Qanday ilmiy va texnologiyalarga oid mavzular qiziqligini ham yozing. Balki sizni fikringiz keyingi video mavzusi bo'lar. Yana Fantech kanalida ko'rishguncha.